Marco nu qo'ng'iroq qil, yoz. Oye, bu kollej urushga ketmayapman-ku. Hammasi yaxshi bo'ladi. Haqiqatmi yoki harakat? Haqiqat. Yigiting bormi? Harakat. Xartingni, o'pishingni xohlayman. Unday o'yinlarni o'ynamayman. Qoyil. Qiziqarli savol. Kardin Scott kim? Masofa saqlaganimiz yaxshi, deb o'ylayman. Bu meni sevimli joy. Biz shunchaki do'stlarimiz deb o'ylagandim. Biz hech qachon do'st bo'la olmaymiz. Sen haqingda har doim o'ylayman. Sen o'zgachasan. Senga bo'lgan tuyg'ularimni hech narsa o'zgartira olmaydi. O'zingni ehtiyot qil. Nima bo'ldi? Bu Hardinga taalluqli. Sen bilmagan narsalar bor. Sen xato qilyapsan. U seni yuragini tilki pora qiladi. Arzuing nima? После. Смотрите в кинотеатрах с 18 апреля.